kuchli suv toshqinlarining halokatli oqibatlari. Uylar yer bilan yakson bo'lgan. Toshqindan omon qolganlar esa bor yo'qlardan ayrilgan. Sel soat 3 da keldi. Men bolalarimni tepaliklarda olib borib, tezda qutqardim. Ammo mollarimizni qutqara olmadim. Barchasini sel olib ketdi. O'zimni qarib olib ketgandi, ammo qutqardim. Hozir yordamga muhtojmiz. 5 nafar azizim ko'z. 5 nafar olamdan o'tgan. 2 o'g'il, 2 qiz va 1 ona. Sel dahshatli edi. Ayni joyda bo'lib, azizlarimizga yordam bera olmadik va hammasini qo'limizdan berdik. Mahalladagi 20 uydan birtasi ham obod qolmagan. Ulardan ba'zilarini asari ham qolmagan. Qashoqlikdan aziyat chekayotgan Bag'lon viloyatining chekka qismida yashayotgan bu aholi dehqonchilik va chorvachilik bilan ro'zgor o'tkazadilar. Bu halokatli suv toshqinlari odamlarni yagona manbai daromadlaridan ham ayirgan. Bu bizning ziroatli yerlarimiz. Sel yerlarimizni toshlar bilan to'ldirib qo'ygan. Endi bu yerda boshqa narsa ekib bo'lmaydi. Bu yerlarda hing ekkandim. Ziroatli yerlarim hammasi vayron bo'lgan. Endi bu yerlarni qayta ekinga tayyorlash uchun ham qurbim yetmaydi. Aholi hali ham sellarda bedarak ketgan yaqinlarini qidirar ekan, Taliban rasmiylari hududda yana og'ir yog'ingarchiliklar va suv toshqini haqida ogohlantirmoqda. So'nggi sellar oqibatida faqatgina Bag'lon viloyatining o'zida 2000 dan ortiq oila boshpanasiz qolgan. Bag'lon viloyatining Fulul deb atalgan mintaqasi bu yerda 2 kun oldin qahshatli suv toshqini ro'y berdi. Suv toshqinlar tufayli yuzlab uylar vayron bo'lgan va 100 dan ortiq insonlar halok bo'lib, shuningdek 100 dan ortiq insonlar ham yaralangan. Mana bu esa tasvirga ko'rasizlarki, uylar hammasi vayron bo'lib va suv toshqinlar tufayli yerga tabdil bo'lgan. Selablarda omon qolgan aholi esa yordamga muhtoj va qanday kun kechirishlarini bilmay qolganlar. Sel dahshatli va juda qo'rqinchli edi. Suv bor yo'g'imizni olib ketdi. Qolganlari esa loyqa suv va to'proq ostida ko'milgan. Bir takavumiz bor edi. Uni ichi suvdan to'lgan. Suvni bo'shatishga harakat qilmoqdamiz, u ham yiqilishi mumkin. Ichiladigan suvimiz yo'q. Vatanimizni yopadigan ko'rpa va kampalimiz ham yo'q. Bor yo'qimizni sel olib ketdi. Bu darada 42 oila yashardi. Hammasini sel yuvib ketdi. Faqat 2-3 uy qolgan xalos. Qurbonlarning aksariyati ayollar va bolalardir. Omon qolganlar oziq taom tanqisligiga duch kelishmoqda. Mahalliy aholi esa Taliban hukumati va xalqaro yordam tashkilotlaridan ko'makni kutar ekan, qo'shni viloyat va tumanlardagi aholi jabrlanganlarga baholi qudrat yordam berishga harakat qilmoqda. Kasayki och, hech non jetgan yo'q edi. Shularga biz qo'z qo'limizdan ko'tarib jetkizamiz inshaalloh. Mana shu mintaqaki soyadaning oxiri hech bu mintaqaga motor va narsada hech o'tolmaydi. Mavatni ko'tarib boryapti inshaalloh. Mana bu muassasalar, javonlar hammasi biz va qabarab inshaalloh qaysi bir ko'maga degan zarurat bo'lsa inshaalloh biz qilamiz. Zararning to'liq hajmi hozircha ma'lum bo'lmagan hududda Taliban hukumati keng miqyosdagi ofatni boshqarish uchun zarur manbalarga ega emas. Taliban va Birlashgan Millatlar tashkiloti talafotlarning haqiqiy raqami xabar berilganidan ham ko'proq bo'lishi mumkin deb taxmin qilishmoqda.